davriy sistema va davriy qonun o'zbekcha to'plamda 42-chi, ruscha to'plamda 41-chi test vodorod va oltin gugurtning ikki xil kislorodning 1 xil izotoplaridan foydalanib necha xil sulfat kislota molekulasini hosil qilish mumkin Xo'p. sulfat kislota molekulasi tarkibida 2 atom vodorod bor va 4 atom kislorod bor vodorod va oltin gugurtning ikki xil deyapti demak vodorodning 2 xil izotopidan qanaqa kombinatsiyalar bo'lishi mumkin mana bu vodorod prote izotopi biru bir va dteri izotopi biru ikki shu ikkalasidan foydalanib ikkita atomli aytaylik modda hosil qilishim kerak bo'lishi mumkin bu h h d d va d h nechi xil kombinatsiya bo'ldi uch xil kombinatsiya bo'ldi endi oltin gugurtni demak sulfat kislatan tarkibida bitta bor oltin gugurt va oltin gugurtni ikki xil izotopi deb aytibdi. vodorod va, va oltin gugurt ikki xil izotopi aytaylik oltin gugurt 32, oltin gugurt 33 yoki okay, 34 bo'lsin mana aytaylik oltin gugurt 34 bo'lsin mana ikki xil izotop bo'ldi endi qarayman, mana shu yerda agar mana bu ash ah bilan oltin gugurt 32 dan bitta modda bo'lsa xuddi shu bilan oltin gur o'ttiz to'rtdan boshqa modda hosil bo'ladi ya'ni mana bu har bittasidan har bittasidan ikkitadan demak oltingurt bilan kombinatsiya hosil qilish ehtimoli bo'ldi endi bu oltita bo'ldi uch ko'paytirilgan ikki bo'ldi endi hali kislorod ham bor lekin ho'p kislorodning bir xil izotopidan foydalanib deb demak kislorod bitta o'n olti o 4 bo'lgan paytda ham hammasi 16 bo'ladi boshqacha variant yo'q demak bu bitta kombinatsiya bo'ladi bor yo'g'i va shularni qaysidir bittasi kislorod bilan birikma hosil qiladi demak necha xil kombinatsiya bo'ldi 6 xil kombinatsiya bo'ldi 6 xil bo'lishi mumkin demak bularni yozib chiqishimiz ham mumkin hattoki 6 ta bo'lsa unchalik ko'p emas H H va s 32 o 4 endi H H s o'ttiz to'rt o to'rt d d s o'ttiz ikki mana o'ttiz ikki bilan va o to'rt d d s o'ttiz to'rt o to'rt ho'p d ash s o'ttiz ikki o to'rt va d ash s o'ttiz to'rt o to'rt mana shu olti xil kombinatsiya 1 2 3 4 5 6. demak har bittasini alohida q kombinatsiya qilib oldim va hammasini ko'paytirdim demak tushunarli bo'ldi deb o'ylayman Xo'p. agar bu ko'p bu ko'p bo'lib ketganda yozib chiqish judayam qiyin bo'lardi hozir oltita ekan yozib chiqib topsa ham bo'ladi buni lekin agar kislorodni ham aytaylik ikki xil yoki uch xil topi berilganda juda ko'p juda ko'p xil sulfat kislota molekulasi hosil bo'lishi mumkin shu sababli demak mana shu ko'rinishdan foydalangan ma'qul ya'ni har bittasini alohida o'zini kombinatsiya qilib masalan vodorod bo'lsa necha xil vodorod mana shu ash ikki nechi xil kombinatsiyada bo'lishi mumkin shuni hisoblaymiz va oltingurt nechi xil bo'lishi mumkin va kislorod va hammasini ko'paytiramiz keyin bir biriga mana shu usul bilan necha xil molekula bo'lishini topish mumkin demak hozir bizda javob b